Doktor K, Salomatlik Markazi bugun sizlarga eng foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Azizlar, eslatib o'tishim lozim, albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. Oldindan rahmat. Ana endi boshladik. Barchaga assalomu alaykum. YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzu Murod Xanturayev koronavirusga qarshi dorini topdi. Afsus, buni olimlar payqamadi. Murod Xanturayev o'zining Instagram sahifalarida ushbu Vietnam yulduzchasi haqida ma'lumot berib o'tgan. Bu nima? Vietnam balzamining siz bilmagan xususiyatlari. Siz bilan bugungi suhbatimiz afsonaviy Vietnam yulduzchasi balzam haqida bo'ladi. Ko'p yillar davomida balzam dunyodagi hamma narsani davolashga harakat qildi. Shamollashdan boshlab to revmatizm kasalliklarini davolashgacha. Ajablanarli shundaki, bu haqiqatdan ham yordam beradi. Dorixonalardagi keng assortimentga va turli xil egzotik takliflarga qaramay, yulduzcha balzam hali ham o'z mavqeini yo'qotmagan. U havoni tetiklashtiradi. Xona ichidagi havoni toza qilish uchun balzam namlantirgichga azgina qo'shing. Qarabsizki, havoni tez va samarali tozalaydi. Tovonni yumshatadi. Paypoq kiygan tovonlarga mahsulotni nozik bir qatlam qilib qo'llang. Uni bir kechaga qoldiring. So'ngra oyoqlaringizni yuving va penza bilan o'lik teri hujayralarini olib tashlang. Ushbu muolajani har kuni takrorlang. Bosh og'rig'ini davolaydi. Ushbu mahsulotni yuqa qilib peshonaga surting va bosh og'rig'ini oldini oling. Hayvonlar bilan bog'liq yomon hodisalarni oldini oladi. Uy hayvoningizning hoja chiqaradigan uyiga azgina balzam qo'llang va uning kuchli hidi kuzatilishi kerak bo'lgan baxtsiz hodisalarni oldini oladi. Hasharotlarni yo'q qiladi. Tijorat bozorida hasharotlarni yo'q qilish uchun ko'pincha kimyoviy moddalar bilan ishlab chiqarilgan preparatlar mavjud. Shunday qilib, buning o'rniga balzam yulduzchadan foydalaning. Balzam pashsha va boshqa bezovta qiluvchi hasharotlarni sizdan uzoq saqlanishni ta'minlaydi. Zamburug'ga qarshi. Har kuni yotishdan oldin zamburug' infeksiyasi bilan kasallangan barmoqlaringizga balzamni qo'llang. Ushbu terapiya zamburug'ni butunlay yo'q qiladi. Qorin bo'shlig'idagi ortiqcha yog'ni kamaytiradi. Kamfra tabletkasini maydalang va spirt iste'mol sodasi yulduzcha balzam bilan qo'shing. Silliq bo'lguncha aralashtiring. Malhamni qorin qismiga surting va plastik paket bilan o'rab, bir kechaga qoldiring. Yallig'lanish va infeksiyani oldini oladi. Jarohatlar va yaralarning ost qatlami osonlik bilan qayta ochilib ketishi mumkin. Shuning uchun ularni tozalash va shifo tayyorlashni va shifo jarayonini tezlashtirish uchun oz miqdordagi balzamni jarohatning yuzi qismiga qo'llang. Bel va mushaklardagi og'riqni yo'q qiladi. Yulduzcha balzam mushak va beldagi og'riqni samarali ravishda yengillashtiradi. Og'riq bezovta qilayotgan joylarga balzamni surtib qo'yish kifoya. Balzam yulduzcha tez orada ushbu og'riqli vaziyatni bartaraf etadi. Poy cho'zilishini davolaydi. Bu malhamni poy cho'zilish belgilaridan ta'sirlangan joylariga qo'llang. Sizatiga 2 hafta ichida ko'zga ko'rinarli darajada natijalarga ega bo'lasiz. Ko'karishlarni oldini oladi. Qisqa vaqt ichida yo'q bo'lib ketishi uchun ko'kargan joyga balzamni qo'llang. Foydali ma'lumotlarni do'stlaringiz va yaqinlaringiz bilan bo'lishishni unutmang. Shu bilan xayrlashamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosishni unutmang. Xayr.